Keling, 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 60 ming kilometr masofa bosib o'tadigan масло ishlab chiqarildi. Roadstar Trans rasmiy dileri hisoblangan GXC Power масло lari yangicha 60 ming kilometr zavod masofa bergan. O'zbekiston sharoitiga перегруз ni hamda моточас ni inobatga olib, 40 ming kilometr masofa bosib o'tishingiz mumkin. Power N9 заводской gazli hamda заводской dizelli yozgi va qishki variantlari yetib keldi, aziz do'stlar. Bir necha yillardan buyon og'ir tonnalarda sinovdan o'tib kelayotgan GXC масло lari, Power N8 масло miz esa 30 ming kilometr masofa berilgan. Buni ham bemalol 20 ming kilometr masofaga almashtirishingiz mumkin. Bundan tashqari sifatli mana GXC GPaytlari ham mavjud. Motor va korobka moylari 100 ming kilometrga bemalol замена qilishingiz mumkin. Масло larimizga garantiya, chunki o'zimiz avval sinovdan o'tkazganmiz. Bir yil emas, bir necha 10 yildan buyon og'ir tonalarda sinovdan o'tib kelyapmiz. Aziz do'stlar, mana shunday мост va подшипник lar uchun, bundan tashqari esa texnikamizni hamma joyga смазка uchun litol saldonlarimiz mavjud. Ko'rib o'ting, 30 gradus, -30 gradusdan +180 gradusgacha chidab bera oladi. Bemalol оптом narxlarda xarid qilishingiz mumkin. 5 kilogrammli hamda 10 kilogrammlisi mavjud. Ko'pchilik масло ga o'rgatib, keyin topib bera olmay qoladi. Shunaqa vaziyatlarga ko'p uchraymiz. Shuning uchun hamma qaysi масло dan solishni bir biridan maslahat almashadi. Man esa sizlarga bemalol GXC масло larni tavsiya bera olaman. Umuman tugamaydi. Katta partiya, birinchi qo'l официальный diler Roat Star Transdan xarid qilishingiz mumkin. Doimo qishin, yozin va заводской gazli, dizelli motor uchun alohida mavjud. Mana shunday O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bilan zo'r масло lar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin, chunki sifatini ishonchdan o'tkazib, keyin esa sizlarga maslahat ham, garantiya ham bera olamiz. Kuzatishda davom eting. Roat Star Trans sifatli, ishonchli va samarali. Подписка bosib qo'yishni unutmang.